Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi kunimizdan boshlab oldik. Xudo xolasa 20-aprel 2025-yil. Hop, mana 14 skuterlarimiz ham keladi. Ana yig'ish jarayonini boshladik. Xudo xolasa mana yig'ilgan variantlari, ranglari juda ajoyib. Dizaynga o'zlaring baho berasizlar. Mana hammasi xaminliron rangda, ajoyib chiroyli ranglar keldi. Sifatiga gap yo'q, xudo xolasa. Hop. Bunaqa initli ключlari ham bor. Hop, maksimal tezlik 25 ko'rsatadi tabloda. Motorda 250 yozilgan. Hop, old orqa tormozi mexanicheskiy, baloni 14. 4 ta akkumulyator joylashgan, xohlasa. Pedali bor, komplektda kaska, flashi, zaryadni, telefon pastlatga hamma yo'qlar bor. Chekkalar led chiroq, o'rtasida darniy bijni bo'ladi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Manzilimiz Toshkent shahar Sergeli tumani Xonobod ko'chasida joylashgan bo'lgan. Mana bachoglari ham oldingilarga nisbatan katta skuterlar bachogidan qo'yilgan. Bemalol chumchumasi siqadi. Oldingilarga kichkina turburchak bo'lardi. Mana kimga ma'qul bo'lsa kelaverasizlar. Sekin-sekin obzorini boshlaymiz, xudo xolasa, hamma skuterlarimizni. Mana magazinimiz nomi. Mana metro o'tgan bitta metroning tagida mana katta yo'ldan kirib kelinaveradi, xudo xolasa.